Voy. Тема qilish kerak bo'lsa, тема qilish kerak. Kimni тема qilish kerak? Ani o'zidan qizil bayroqni yoqib olganlar boru, o'shani qilish kerak. G'alatida u o'zi onasini emsin ko'tiri, o'sha qizil tursigi ham birovnikida, kiyib yurgan qizil ishtoni ham o'sha birovniki, lekin man o'zidan qizil bayroqni yoqib olgan ikkitasini ko'rdim. Mana shunaqa, bunaqa, man o'zim shaxsan o'zim ham ko'rdim, съёмка qilyapti o'shalar, lekin onasini emsam va adasini ballonni уже qishga tayyor emasda, ballonga pul topolmay yuribdi. Bu yoq kishimlar nimadirlar so'rab tashlayaptida, gelikmish bu. Dugonasini to'yida ko'rgan u gelikida, o'sha yerda ichiga o'tirib olib rasmga tushgan, to'yxonaga borganda ko'rganda gelik. U nimami, chet elga boramanmish, o'zi ipodromdan yog'iga o'tmagan. O'zi boradigan joyi shu ipodromga boradi, arzon trikotajlarga boradi, o'sha yerdan kiyinadigan odamda. Dubayga boraman, Dubayga boraman, katta xolangnikiga borgin, o'sha yerda ishlagin, katta xolangnikida ketmon chopgin. Billet bolalar kelsa, manga ikki xonali uy olib berasan, manga gelik olib berasan, chet elga olib borasan, oyisinikiga olib boradi. Va anta bechoralar manga o'xshagan oddiy usta bo'lsa, qishda ham ishlaydida. Hamma onasini emsam 10 yil, 15 yil ishlaydida, uylanaman deb pul yig'adida, sani orzu havasingni qiladimi, mana qiladi, oyisinikidan qilib beradimi sanga, o'zini kalishini zo'rg'a so'zlab yurgan bo'lsa, ishtonini ko'tarib qayerdan qilib beradi bu bolalar? Nimadirlarni karlab tashlaysanlar boru, uylanolmay yurganlar qancha, o'zini uyi yo'q, san uy so'rayapsan, jinnimisanlar sanlar? Bilmayman boru, qayerdan kirib keldi bu narsa o'zi, qayerdan paydo bo'lib qoldi bu? Billat odam so'qib yuborgilari keladida, chala qilsa bo'ladi boru, nimani o'ylaydi bular, qaysi kallasi bilan fikr qiladi, jinni sang'ala biladi. O'shaning uchun o'tib ketasanlar 30ga, 35ga, bilmayman nechaga chiqasanlar. Qisib yurlaring, qizil bayroqmish. Qizil ishton tikib beraman o'shanda. Yurasanlar, зато o'zingniki bo'ladi. Gapirsam asabim buziladi bor bilan. Bilmadim, yo'q yuborish kerakmi bularni. Kim biladi, qayerdan kirib kelgan u o'zi? Men qizil bayroqman, hech qayerdan kirib keldi o'zi? Kim olib kirdi uni o'zi? Chet ellik tovarmi u? Bizning onalarimiz nima bo'lgan u? Ular nima, yashil bayroq bo'lganmi ular? Ha? O'zini ota-onasi nima bo'lgan ekan? Ular ham qizil bayroqmi ekan? Qaysi kalasi bilan gapiryapti bu gap? Qo'yib tashlasa-da. O'zini, misol uchun, ukasi bo'lsa, kelini qizil bayroqman desa, misol. Yoki ukasi bo'lsa-da, kenayisi qizil bayroqman desa. Nima qila oladi? Qila oladi mana. So'qorgilarim kelib ketyapti-yu, tilimni tiyyapman-da. Qisib yurlaring. Nahvi qizil bayroqmish. Ko'rsataman sizlarga qizil bayroqlarni. Qani bitta menga ro'para kelib qizil bayroqman degan. Ko'rsataman sizlarga qanaqa bo'lishini qizil bayroqni.